O'tgan asr mobaynida ilm fan va texnikaning rivojlanishi tufayli hayotimiz tubdan o'zgardi. Unda smartfonlar, planshetlar, internet, ijtimoiy tarmoqlar, robotlar va bundan tashqari boshqa kundalik hayotimizni osonlashtiruvchi qurilmalar paydo bo'ldi. Shuningdek, insonlar ilm fan tufayli eng qattiq jismlar va eng kuchli portlovchi moddalardan tortib, sun'iy intellekt va virtual reallik kabi ko'z ko'rib, quloq eshitmagan kashfiyotlarni amalga oshirdi. Bularning barchasi yillar davomida texnologiyaning rivojlanishi va muhim ixtirolarning ortidan asta-sekin hayotimizga kirib keldi. Assalomu alaykum. Bu Infact loyihasi, men O'tkir Abdurahmonov va bugun biz sizlarga insoniyat tarixini maksimal darajada o'zgartirgan ixtirolar va kashfiyotlar haqida aytib bermoqchimiz. Insoniyat tarixining ko'p qismida pul, qimmatbaho metallar, tangalar va hatto chorvachilik yoki sabzavotlar kabi xom ashyo shaklida bo'lgan. Qog'oz pullarning paydo bo'lishi yangi davrni boshladi. Valyuta hech qanday ichki qiymatga ega bo'lmasa ham, tovarlar va xizmatlarni sotib olish mumkin bo'lgan dunyoni boshlab bergan. Qog'oz valyuta Xitoyda 9-asrda keyin qo'llanilgan, ammo Yevropada 1600-yillarning oxirida paydo bo'ldi. Tangalarning tez-tez tanqisligi tufayli banklar qimmatbaho metallarning kelajakdagi to'lovlarga qarshi valyuta sifatida qog'oz pullarni chiqardilar. 19-asrning oxiriga kelib, ko'plab davlatlar hukumat tomonidan qo'llab-quvvatlanadigan oltin yoki kumushga aylantirilmaydigan qonuniy to'lov vositalarini chiqarishni boshladilar. Qog'oz pulga o'tish nafaqat inqiroz davrida, balki AQSh fuqarolar urushi davridagi kurashayotgan hukumatlarni ham qutqardi. Lekin u jahon iqtisodiyotining qiyofasini o'zgartirgan xalqaro valyutani tartibga solishning yangi davrini ham boshlab berdi. Ehtimol bularning barchasi qog'oz pul birligi, kredit kartalari va elektron bank tizimini rivojlanishiga olib kelgan birinchi qadam edi. Magnit kompaslar, sun'iy yo'ldoshlar va global joylashuvni aniqlash tizimlariga qaraganda biroz eskirgan bo'lishi mumkin, ammo ularning kelajakdagi navigatsiya va tadqiqot ishlariga ta'siri beqiyos edi. Dastlab Xitoyda ixtiro qilingan kompaslar 14-asrga kelib dengizchilar uchun asosiy navigatsiya vositasi sifatida astronomik vositalarni keng miqyosda almashtirdi. Kompas tadqiqotchilarga dunyo okeanlarini kesib o'tishning ishonchli usulini taqdim etdi. Bu kashfiyotlar asrni yoqib yubordi va Yevropada boylik va kuchini qo'lga kiritdi. Bu esa keyinchalik sanoat inqilobini kuchaytirdi. Eng muhimi shundaki, kompas ilgari izolatsiya qilingan dunyo madaniyatlari o'rtasida tinch va boshqa yo'llar bilan o'zaro ta'sir o'tkazishga imkon berdi. 1436-yilda germaniyalik zargar Johannes Gutenberg aql bovar qilmaydigan tezlikda matn sahifalarini ishlab chiqarishga qodir bo'lgan mashinani loyihalashni boshladi. Bu mahsulotdan metal va nometallarni sotish bo'yicha muvaffaqiyatsiz urinish natijasidagi yo'qotishlarni qoplashga umid qildi. 1440-yilga kelib Gutenberg o'zining bosma mashinasining asoslarini yaratdi va 10 yil ichida u pressaning ishlaydigan prototipini yaratdi. 1454-yilda Gutenberg o'z matbuotini tijorat maqsadlarida foydalanishga topshirdi va cherkov uchun minglab indulgensiyalarni ishlab chiqardi. Keyingi yilda u o'zining mashhur 42 qatorli Injilni chop etdi. Bu g'arbdagi harakatlanuvchi bosmaxonada chop etilgan birinchi kitob sifatida tarixga kirdi. Nemis ixtirochisining harakatlanuvchi tipidagi mashinasi g'arbiy dunyoda matbuot inqilobining boshlanishi, axborot va ilm olish tarixidagi ulkan lahzani belgilab berdi. Olimlar, filosoflar, siyosatchilar va diniy amaldorlar bosmaxonadan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lgan holda o'z g'oyalarini tezda keng ommaga taqdim etish imkoniyatlarini qo'lga kiritdi. Ilk insoniyat jamiyatlarida tosh, bronza va temirdan keng foydalangan bo'lsa, aynan po'lat sanoat inqilobiga turtki bo'ldi va zamonaviy shaharlar qurdi. Po'lat asboblarining dalillari 4000 yil oldin paydo bo'lgan, ammo qotishma 1850-yillarda eritilgan chuyan yordamida po'lat yaratish usuli besemer jarayoni ixtiro qilinmagunicha ommaviy ishlab chiqarilmagan. Keyin po'lat sayyoradagi eng yirik sanoat tarmoqlaridan biriga aylandi. Ko'priklar va temir yo'llardan tortib osmonopar binolar va dvigatellargacha bo'lgan hamma narsani yaratishda foydalanilgan. Bu ayniqsa Shimoliy Amerikada kuchli ta'sir ko'rsatdi. Va bu yerda katta temir rudasi konlari Qo'shma Shtatlarda dunyodagi eng yirik iqtisodiyotlardan biri bo'lishiga yordam berdi. Ijtimoiy jihatdan kam baholangan yangilik bo'lgan tranzistorlar deyarli har bir zamonaviy elektron gadjetning muhim tarkibiy qismidir. Birinchi marta 1947-yil oxirida
Bell Laboratories tomonidan ishlab chiqarilgan bu kichik yarim o'tkazgichli qurilmalar elektron platalar orqali oqim miqdori va oqimni aniq nazorat qilish imkonini beradi. Dastlab radiolarda ishlatilgan tranzistorlar o'shandan beri son-sanoqsiz elektron qurilmalarda, jumladan televizorlar, uyali telefonlar va kompyuterlarda elektron sxemaning elementar qismiga aylandi. Integral mikrosxemalardagi tranzistorlar deyarli har 2 yilda 2 barobar ko'payadi. Bu nur qonuni deb nomlanuvchi hodisa. Shuning uchun ularning texnologiyaga ajoyib ta'siri o'sishda davom etadi. Kattalashtiruvchi linzalar. Oddiy ixtirodek tuyulishi mumkin, ammo ulardan foydalanish insoniyatga uzoqdagi yulduzlar va galaktikalardan tortib tirik hujayralarning daqiqali faoliyatigacha bo'lgan hamma narsani ko'rish imkonini berdi. Birinchi marta linzalar 13-chi asrda zaif ko'ruvchilar uchun yordam sifatida, 16-chi asr oxiri va 17-chi asr boshlarida birinchi mikroskop va teleskoplar paydo bo'ldi. Robert Hook va Anton Levingook kabi olimlar mikroskoplardan hujayralar va boshqa zarrachalarni dastlabki kuzatishda foydalanishni davom ettirganlar. Galileo Galilei va Johannes Kepler esa teleskopdan Yerning kosmosdagi o'rnini aniqlash uchun foydalanganlar. Ushbu dastlabki foydalanish elektron mikroskop va Hubble kosmik teleskopi kabi hayratlanarli qurilmalarning rivojlanishidagi birinchi qadamlar edi. Keyinchalik kattalashtiruvchi linzalar astronomiya, biologiya, arxeologiya, optometriya va jarrohlik kabi ko'plab sohalarda yangi yutuqlarga olib keldi. Telegraf, keyinchalik radio, telefon va elektron pochtani o'z ichiga olgan uzoq kommunikatsiya yutuqlarining birinchisi edi. 18-19 asrlarda turli xil ixtirochilar tomonidan yaratilgan telegraf aloqa simlari bo'ylab elektr oqimini vaqti-vaqti bilan to'xtatib, xabarlarni yetkazish uchun Samuel Morzening mashhur Morze kodidan foydalangan. 1850 yillarda telegraf liniyalari ko'paydi va 1902 yilga kelib transokeanik kabellar butun dunyoni o'rab oldi. Asl telegraf va uning simsiz vorislari butun dunyo bo'ylab aloqaning birinchi yirik yutuqlari bo'ldi. Xabarlarni uzoq masofalarga tez yuborish qobiliyati hukumat, savdo, bank, sanoat, urush va axborot vositalariga o'chmas ta'sir ko'rsatdi va axborot asrining asosini tashkil etdi. Videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni va kommentariyada o'z izohingizni qoldirishni unutmang. In fact, Diyor 24.